Tadbir boshlandi, xudo xohlasa, ustalar Waterflow bilan Lectus Boymak. Murat ang shu yerda yana. Tirigi. Tirigi. Oybek shu yerda. Hamda Zafar. Xorazm santexnik xizmatlari mana ham shu yerda. Toshkentdan ustalar nalaga. Kimi? Yana. Kutdi aytdimmi sen? Yolg'on ko'rding sen, ishonmading yana. Murat aka, so'zlab bering. Yürüversen o yürüver gördün mü aytdimmi sen? Gel de. Hozir ham kelsa emas yugurib kel hospitaldan oxiridan. Yana. Uying shu yerda. Uying shu yerda. Bir dona EPA akkumulyatorni. Qatnashtirganlar bormi? Ova. Birinchi marta. Unda qisqacha o'zimni tanishtirsam bo'ladimi? O'zim ham santexnik montajnikman. El qatori santexnik, hech kimdan bir ortiqcha joyimiz yo'q, shoximiz yo'q. Santexnik montajnikmiz. Asosan men Toshkentda ishlayman. 2009 yildan beri shu yondamiz, shu yonda ishlab, shu yonda yashab. Montaj bo'lgani uchun ustalar qiynalmasligi uchun metr tortib yoki nimadir anaqa o'lchab qilmasligi uchun metraji o'zida bor. Bemalol kerakli metrajni kesib olasiz, bemalol olib qo'yasiz. Keyin yana ishlatsangiz bo'ladi. Без брак chiqadi. Горловина qo'yish shart emas. И ana nima to'g'rilab olishni. Urmasa bo'ladi. Masterlik. Ishlatib ko'rasizlar, foydalanib ko'rasizlar xudo xohlasa. Lekin uyaltirmaydi. Va to'g'ri, bemalol. O'ylay. Yo'q, farqi yo'q uni. Yana yuzlikda shunday mufta bilan. Ya yallı olsun ya yallı olsun. Ha. Orqaga yiqilib ketmasin. Ana. Bo'ladi. Kontrolmandan sen meni to'lamasan bo'lmaydi. Hamma assalomu alaykum do'stlar. Olma. Fikrimiz hozircha endi yangilik, xudo xohlasa bu yerda ishlatib ko'raylik. Shunda bir to'liq aytsak bo'ladi, xudo xohlasa. Tadbir ham tamom, xudo xohlasa. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Zafar aka. Yaxshimisiz, sog' bo'linglar. Yaxshi. Sog' bo'linglar.